أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faydalar mavzusidan 97-chi foyda: tog'utga ibodat qilishdan chetlanganlar uchun xush xabar. Alloh taolo Zumar surasining 17-18 oyatlarida aytadiki: "Vallazina jatanabu tog'uta an ya'buduha va anabu ilallohi lahumul bushra fabashshir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana." Ulaika allazina hadahumulloh va ulaika hum ulul albab. Tog'utga, unga qullik qilishdan chetlanolganlar va Allohga yuzlanganlar, ular uchun xushxabarlar bordir. Bas bandalarimga xushxabar bering. Ularki bir so'zni eshitganda uning eng yaxshisiga, go'zaliga ergashadiganlardir. Ana o'shalar Alloh hidoyat qilgan kishilardir. Va ana o'shalar ulargina aqlli kishilardir deydi. Oyatda Alloh subhanahu va taolo o'ziga yuzlanish, ya'ni Allohga qullik qilish hech qachon boshqaga qullikdan chetlanishsiz amalga oshmasligini tushuntiryapti, qarang. Mana oyatni qarang. Vallazina jatanabu tog'uta an ya'buduha va anabu ilalloh. Tog'utga qullik, bandalik qilishlikdan chetlanganlar va Allohga yuzlanganlar deyapti. Demak, Allohga yuzlanishlikdan avval Alloh taolo tog'utga qullik qilishlikdan chetlanishlikni birinchi keltiryapti. Ya'ni Allohga hech qachon chala ibodat, chala qullik kerak emas. Dinni yarmini tog'utga, yarmini Allohga berilgan din Allohga kerak emas. Allohga to'liq din kerak. Shuning uchun ham Alloh o'ziga yuzlanishlikni hech qachon tamomiy bo'lmaydi deyapti. Illo qachon undan avval mana tog'utga qullik qilishlikdan chetlanolgan odamdangina ana Alloh unga xushxabar bor deyapti. Bu ma'no xuddiki la ilaha illalloh degan ma'noning o'zi. La ilaha deganda hamma Allohdan boshqa o'zini bir hidoyligini da'vo qilgan, ilohligini da'vo qilganlarni inkor qila olamiz biz. Ya'ni mana shu tog'utlardan chetlana olamiz. Va illalloh deganda Allohga yuzlanamiz. Ana bu oyatning xuddi o'zi bo'lyapti, demak, tavhid kalimasi. Vallazina jatanabu tog'uta an ya'buduha. Avvalambor tog'utga qullik qilishlikdan chetlanishadida va anabu ilalloh. Keyin Allohga yuzlanishadi. Ana shundagina bu odamlarga xushxabar bo'ladi. Xo'p, demak, aslida Allohga yuzlanish ham hech qachon o'zi imkonsiz bo'ladiki, illo qachon tog'utga yuzlanishdan chetlanolsagina odam Allohga yuzlanadi. Shuning tasdig'ini bugun biz ko'ramiz mana. Saroy mullalarida har qachonki ular tog'utdan chetlana olmagach, tog'utni qo'ynida o'tirgan bo'lgandan keyin hech qachon Allohga yuzlana olmaydi. Ko'plar tushunmaydi, nimaga ular deydi shu haqda yashiradi deydi. Chunki ular tog'utni qo'ynida o'tiribdi. Alloh aytayaptiki, sen Allohga yuzlana olishing uchun birinchi o'rinda tog'utdan chetroq o'tirishing kerak deyapti. Uni bag'rida o'tirgandan keyin tabiiy sen Allohga yuzlana olmaysan. Kimdir aytishi mumkinki, u tog'ut kim u? Unga ibodat qilish nima o'zi? Deyishligi mumkin-da, shu oyatni tafsirida qarasangiz, ulamolar tog'ut kim va unga ibodat qilish nima deganda keltirishganki, tog'ut tug'yondan olingan. Ularning eng birinchisi shayton. Eng birinchi tog'ut shayton, ya'ni eng birinchi tug'yonga ketgan. Odam aytsang, sajda qilmayman deb Alloh oldida qarshi chiqib Allohning amriga tug'yonga ketgan. Undan keyin fir'avnlar, undan keyin har qanday tug'yonga ketganlar ana shu tog'ut deyiladi. Allohning amriga isyon qilib, o'zini xuddiki Allohga o'xshatib, menga itoat qilishing kerak, hamming menga ergashishing kerak deydiganlar hammasi tog'ut deyiladi. Yig'ishtir boshqa narsangni, meni gapimga kirasan deganlar hammasi tog'ut deyiladi. Diningni ham yig'ishtirib qo'y, Allohning shariatini ham yig'ishtirib qo'y deganlar hammasi tog'ut deyiladi. Endi kim ana shu gapida unga ergashsa, ana shu unga qullik qilgan bo'ladi. Allohga emas. Allohga esa unaqangi qullik kerak emas. Ba'zi masalalarda tog'utga qul, ba'zi masalalarda Allohga qul bo'lgan qullik kerak emas. Shu ma'no mana hozir oyatdan chiqyaptiki, demak, tog'utdan chetda o'tir deyapti. Allohga qullik qila olishlikni istasang. Ijtana bu tog'uta. Tog'ut fi jamb va huwa fi jamb degani. Ijtana bu degani jambun arab tilida bir narsani bir tarafi degani, boshqa tarafi degani. Boshqa bir tarafi degani. Masalan, haligi junub deydi-yu. Junub, odam junub bo'ladi. Junub bo'lishdi, nimaga junub bo'lish deb nomlangan arab tilida?
Ulamolar buni sababini aytishganki, erkak ayoli bilan qo'shilib junub bo'lgach, erkak birdaniga ishi bitadi-da, teskari qarab yotib oladi, nariga tomonga, ya'ni burilib ketadi. Ana shu junub deb nomlangan shuning uchun. Ya'ni bo'ldi, u undan buriladi endi boshqa tomonga, ayoldan. Hojati tugadi undan boshqa tomonga ketadi endi u. Endi demak, dinni Allohga ibodatni qila olish uchun Alloh taolo ana shu ijtana bu degan kalimani ishlatyapti. Ana shu tog'utdan ham shundoq teskari bo'lib yuz burilib ketishlik kerak Allohga sig'in olish uchun. Modomiki sen tog'utni yonida turar ekansan, u hech qachon Allohga ibodat qila olmaysan. Ijtana bu tog'ut ayyabuduha. Yana ajoyib nuqta shuki, unga qullik qilishdan chetlanganlar deganda Alloh taolo tog'utga ibodat qilmaydiganlar demayapti-da, mana qarang. Tog'utga ibodat qilishdan mutlaqo narida turadiganlar deyapti. Haligi saroy mullalari aytishi mumkin-da, tog'utga xizmat qilib yurganlar. Men tog'utga sig'inganim yo'q. Ya'ni kelib unga sajda qilganim yo'q deyishi mumkin. Alloh aytayaptiki, sen unga sajda qilib yoki boshqa qilishing emas, umuman o'zi unga ibodatdan nari turishing kerak. Umuman boshqa joyda turishing kerak. Aynan uni olib kelib sajda qilishing ham shart emas. Sen boshqa joyda bo'lish kerak, u boshqa joyda bo'lish kerak. Va ustiga aslida ko'rib turibmiz hamki, bugungi kunda hamma davlatda o'zini tog'uti bor, ana shu odamlar haqiqiy sig'inyapti ham unga. Shunchaki itoat emas, haqiqiy sig'inyapti ham ya'ni. Hamma davlatda bor bu. Masalan, o'zbeklarda avvalgi tog'utlarga borib, go'riga sajda qilyapti. Borib o'shandan bir madad tilayapti, yordam tilayapti, ta'zim qilyapti borib haykaliga, hattoki hali go'riga emas, qarang, odam shu darajada aqlini yib qo'ysa, shunday kulgulik holatga tushar ekanda, haykaliga borib, hali hindularga o'xshab ta'zim qilib turibdi haykalning tagida. Va hatto masalan turklarda ana bu Otaturkka ana shunday sig'inish bor. Kim shunga bir og'iz til tegirib qo'ysa, mana qamalishi bor. Hamma mamlakatda o'zini mana shunaqangi tog'uti bor. Hamma mamlakatda. Odamlar o'shanga qullik qiladi. Alloh aytayaptiki, Allohga qullik busiz, ya'ni bu bilan hech qachon amalga oshmaydi. Undan chetda turish kerak. Keyin yana Alloh taolo shunda an ya'budu ha deganda, u tog'utni ibodatini Alloh taolo an ya'budu ha deb ha degan bir harf ishlatdi. Arab tilida ha degan bu zamir deyiladi, ya'ni harf. Bu aslida yo ayol kishiga ishlaydi yoki ko'pchilikka ishlaydi. Alloh taolo hozir tog'utga mana shuni ishlatyapti. An ya'buduhu demayapti. Hu bo'lsa erkak kishilarida. Alloh bu yerda hozir an ya'budu ha deyapti. Ha u yo ayolga keladi yoki ko'pchilik jamoatga keladi. Ma'lumki tog'ut faqat ayollardan tashkil topmaydi. Demak, bu yerda o'z-o'zidan ikkinchi ma'no qoladi. U nima? Jamoat ma'nosi. Demak, Alloh taolo bu yerda tanbih beryaptiki, tog'ut bu yerda bitta fir'avn emas u. Tog'ut bu yerda bitta shayton emas u. Tog'ut u jamoat u. Ya'ni ularda soni ko'p ularda. Ularda sanog'i yo'q tog'utlarda. Har qanday haddan oshgan, Allohning amridan chegaradan chiqqan odamlarda endi o'sha amriga, o'zini amriga bo'ysunishdi, buyurgan, qilmaganlarni jazolagan hammasi tog'ut bo'ladi. Ibn Qoyyim rahimahulloh shunday deganlar. Ana o'sha tog'utlardan demak chetlanolgan va Allohga yuzlanganlar lahumu bushro, ularga xushxabar bordir degan. Fabashshir ibadi, Alloh aytadiki, meni bu bandalarimga xushxabar bering deydi. Shundagina Alloh sizni banda deb qabul qilyapti, mana qarang. Agar o'sha tog'utga chetlana olsangiz ibodatidan. Shundagina Alloh sizni banda deb qabul qilyapti. Ularga xushxabar bering deyapti. Xushxabar nima? Xushxabar Alloh azza va jalla boshqa oyatda aytganki, innal ladina qalu rabbuna Alloh thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وَأَبَشِرُوا بِالْجَنَّةِ اللَّتِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ. Albatta, Rabbim Alloh deb so'ngra istiqomatda turganlar. Mana bu yerda xuddi shunday, Allohga qullik qilib, tog'utga qullik qilmasdan shu yo'lda bardavom turganlar, ularga maloikalar tushib keladi. Maloikalar ularga tushib turadida aytishadiki, sizlar qo'rqmanglar ham va mahzun ham bo'lmanglar va sizlar sizlarga va'da qilingan jannatlardan xursand bo'linglar deydi. Ya'ni ularga dunyoda yo'q, mana xosatan o'limidan oldin ularga farishtalar tushib kelganda xushxabar berib ularni xotirjam qilib jonini oladi. Qo'rqmanglar sizlar, mahzun ham bo'lmanglar. Sizlar Robbilaringiz va'da qilingan jannat bilan xursand bo'linglar. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunyo va fil oxira. Hayot dunyoda ham,
oxiratda ham sizlarni avliyolaring bizmiz deyishadi. Ya'ni sizlarni hamrohlaring, yordamchilaring, do'stlaring bizmiz. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum va lakum fiha ma tad'un. Sizlarga u yerlarda jannatlarda nafslaring nimani ishtaha qilsa bor, sizlar nimani da'vo qilsanglar hammasi bor u yerda deydi. Mana shu oyatda Alloh azza va jalla maloikalar tushib kelib ularga qo'rqmanglar va mahzun bo'lmanglar deb xush xabar beradi. Qo'rqinch kelajakdan bo'ladi. Ya'ni sizlar kelajakdan qo'rqmanglar. Tog'utga chetlanadigan odam ibodatdan, Allohga qullik qilayotgan odam, demak xatar keladi unga. Lekin farishtalar ularga aytayaptiki, mana kelib qo'rqmanglar sizlar deyapti. Kelajakdan va oxiratda ham qo'rqmanglar sizlar. Sizlarga jannat tayyor. Vala tahzanu va mahzun ham bo'lmanglar. Mahzunlik nima degani? Mahzunlik o'tmishga xafa bo'lish. Ya'ni ortimdan qolib ketdi shuncha narsa. Qanday yaxshi kunlar edi ya o'sha kunlar. Haligi ahli oilasi bag'ri chaqasida o'tirganligini odam gohida qumsaydi-yu. Tog'utga ibodatdan chetlangan odam mana shunday mahzun bo'lmaydi. Hozir ko'rasiz odamlar haligi maktab davrini eslab yuradimi? O'shani qumsab yuradi. Eslash ham gapmi? Qumsab. Qumsab. Va kimlardir johiliyatdagi haligi yosh o'spirin davridagi ko'cha bezorlik qilib yurgan davrlarni qumsab yuradimi? Shunga endi xafa bo'lib yig'lab yotadi, yoshligim o'tdi deb. Mana shu tog'utga sig'inganlikni jazosi. Alloh uni kelajagini xavfga, o'tmishini esa mahzunlikka aylantirib qo'yadi. Tinmay kelajagidan xavfda yashaydi, o'tmishidan esa tinmay mahzun bo'lib yashaydi. Tog'utga ibodatdan chetlanilgan odamga farishtalar mana bu narsalarni doim daf qilib turadi. Kelajagidagi xatarlarni ulardan daf qilib turadi, o'tmishidagi mahzunliklarni ulardan daf qilib turadi. Shuning uchun ham tog'utga ibodatdan chetlanilgan odam hech qachon maktab davrini qumsab yig'lamaydi. Ey, siz maktab davrim deb. Unaqa qilib yig'lamaydi u. Va unaqangi yoshlikdagi bezorlik davrini qumsab yig'lamaydi u tog'utga ibodatdan chetlangan odam hech qachon. Va o'tmishdan mahzun bo'lmaydi ular hech qachon. Kerak bo'lsa ba'zi ahlini yo'qotgan bo'lsa ham, shuncha yillar mobaynida, bola chaqasini yo'qotgan bo'lsa ham, boshqalarni yo'qotgan bo'lsa ham, molini yo'qotgan bo'lsa ham, hech ular bu xafa bo'lmaydi bu o'tmishiga. Chunki u xursand bo'lib yashaydi. Alloh yo'lida o'tkazdi shuncha yil umrini. Alloh taolo mana yuqoridagi Zumar surasidagi oyatda mana shuni bashorat beryaptiki, lahumul bushro, ularga xush xabar bor deyapti. Xursand yashaydi ular o'tmishidan ham, kelajagidan ham. Fabashshir ibad, ana o'sha bandalarimga shuni xush xabar berib qo'ying. Ular kim desa, alladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ular bir gapni eshitganda yaxshisiga ergashadi. Alloh azza va jalla mana shu yerda bir katta hikmatni ochib berdi. Qanday qilib kishi tog'utni taniydi? Qanday qilib kishi unga qullik qilishdan chiqa oladi? Qanday qilib Allohga yuzlanadi odam desa, odam bir gapni eshitganda fikr yurgizish bilan, kallani ishlatish bilan va o'sha gapni ichida yaxshisiga ergashish bilan. Ya'ni hargi masalan hozir tog'ut degan gaplarni eshitsa, ba'zilar shunday avvaldan bir qiziqib eshitib ko'rishi mumkin-da, bu gaplar boshlangandan keyin birdan hargi o'chirib qo'yadi. Bu yomon ekan, bu juda qattiq gaplar gapiryapti deydi. Juda yomon vahimali gaplar gapiryapti deydi, shunday o'chirib qo'yadi. Mana bu odam hech qachon tog'ut kimligini ham tanimaydi. Uni chetlanishlikni ham endi qo'yib yuborasiz endi. Allohga yuzlanishni ham qo'yib yuborasiz endi. Yuzlanib yuraveradi u. Makka mushuklari ham yuzlanib yurardi, lekin yuzlanish emas u. Kim tog'utdan chetlanadi deganda gapga quloq soladi. Yoqmasa ham. Alloh aytayaptiki, yoqmasa ham gapga quloq soladi-da, shu gapni ichidagi yaxshisiga ergashadi. Endi shu quloq soladi deganda Alloh taolo oyatda aytmadiki, alladina yasma'una al-qawla demadi. Yasma'una bilan yastami'una o'rtasida farq bor. Yasma'una eshitish degani. Alloh unday demayapti oyatda hozir. Yastami'una deyapti. Yastami'una degani diqqat bilan quloq solish. Endi haligi mutlaqo eshitishni ham istamasdan o'chirib qo'yadigan odam tog'ut nimaligini ham tan olmaydi u, tog'utdan chetlanishni mutlaqo unga imkoni ham yo'q u. Mutlaqo u boshqa vodiyda u. Tog'ut bilan quchoqlashib yotibdi u. Undan chetga burilmagan hali u. Alloh aytayaptiki, tog'utni kimligini tanib olib, undan chetlana olish uchun diqqat bilan, tafakkur bilan quloq solish kerak gaplarga. Mana shuni natijasini ko'ryapmiz bugun. Shunaqa quloq solmaganlar borib haykalga sajda qilayotganini. Aqli yo'q chunki unda. Quloq solmagan u. Quloq solishni ham qo'ying hali. U yerda u eshitishni ham istamagan u. Eshitishni ham istamagan. Hali eshitgan ham kifoya qilmaydi aslida u.
eshitgandan diqqat bilan quloq solib kallani ishlatish kerakda, shu gapirilayotgan gaplarni yaxshisiga ergashish kerak. Ana shu odam tog'utdan chetlanadi mana. Alladin yastami'una al-qawl, bir gap gapirilsa uni quloq soladida yaxshisiga ergashadi. Makka mushriklariga ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib da'vat qilsalar, u ba'zilari eshitar edi, ba'zilari eshitishni ham istamas edi. Lekin eshitgani ham, eshitishni istamagani ham hammasi adashib ketdi oxiri. Ba'zilar mutlaq eshitishni ham istamadi, quloqlariga qo'llarini tiqib oldi. Agar Nuh alayhissalom qavmini da'vat qilganda aytgandek, "Inni kullama da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara." Men qancha bularni da'vat qilsam deydi, shu sig'inma mana bu butta. Mana haykalga toshga sig'inma deb shu qancha da'vat qilsam bularni, ular shu barmoqlarini quloqlariga tiqib olishdi. Va u ham yetmagandek eshitish istamasdan ko'rpalarga o'ram olishdi deydi. Va shu kibr qilib qaysarlik qilib turaverishdi deydi. Mutlaqo gapga quloq solmaydi mana qarang. Mana bu odam hech qachon tog'utni tanimaydi. Demak, asli eshitgani ham bo'lardi dedik. Masalan, Rasulullohning oldiga kelib, Qur'onni eshitib o'tirardi. Ohangiga mahliyo bo'lib. Uning ichidagi gapga quloq solishligiga g'ofil. Ana bu odam ham hidoyat topmaydi. Bugungi kunda shuning uchun bitta odam Qur'onni eshitib, chayqalib o'tirganiga mahliyo bo'lmasin, men hidoyatdaman deb. Uni Makka mushriklari ham qilardi. Alloh aytayaptiki, hidoyat istimo bilan bo'ladi, samo bilan emas. Ya'ni eshitish bilan emas, quloq solish bilan bo'ladi. Ya'ni diqqat bilan kallani ishlatib eshitgandan keyin miyada chaqish mag'zini gapdi. Shunchaki ohangiga mahliyo bo'lib chayqalish bilan emas bu. Biz o'rnida aytdik-ku, qiyomatning alomatlaridan bu. Yattaxidunal Qur'ona mazamir deganlar, Qur'onni karnay surnay qilib olishadi. Ya'ni undan olgan manfaati ana shu tibranish. Uningdagi gapni kallasini chaqmaydi. Mana bu odam hidoyat topmaydi hech qachon. Alloh aytayaptiki, yastami'un. Jinchalik bo'lmaymizmi biz odam, jinlarchalik. Jinlarda Alloh taolo Qur'onda aytganki, va id sarafna ilayka nafaron minal jin yastami'unal Qur'on degan. Sizga bir guruh jinlarni jo'natdik, Qur'onga ular diqqat bilan quloq solardi degan. Jin bo'linglar deyshti. Ya'ni jin bo'linglar deb hammalari diqqat bilan uning ichida gapirayotgan gaplarni chaqib mag'zini quloq solishdi. Ana shundan keyin hidoyat topdi jinlar ham. Endi bizda o'sha odamlar shayqalishdan boshqasini bilmaydi Qur'on eshitganda. Endi shuning uchun ham oyat davomini qarangki, bir gapni eshitadi-da ular yaxshisiga quloq soladi deyapdi. Ya'ni masalan, har qanday da'vatni eshitganda odam ichidan qing'irini topish mumkin-da. Xususan shayton o'sha narsaga odamlarni undaydi, qasdan qing'irini topishga, xossatan mana shu tog'ut deb da'vat qiladiganlarni gaplarining ichidan qing'irini topishga shayton odamlarni undaydi. Chunki hali yoqmagandan keyin tog'ut degan gap qandaydir qilib bu joydan chiqib ketish kerak-ku mana. Nimadir qilib bu gaplarga raddiya bildirish kerak-ku. Shunda u nima qiladi? Mana Qur'ondagi oyatga raddiy bildira olmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisni aytsak raddiy bildira olmaydi. U nima qiladi keyin desa, qayerdadir bir da'vatchi gap og'izdan chiqib ketadi. Odam bir soat gapirgan, har xil gap chiqadi og'izdan. Ana shunda o'sha gapni bir qing'irini topadi bir joydan. E'tiborsizlikdanmi, bilib-bilmay odam og'zidan har gap chiqib ketadi. Ana shu qing'ir gapni topadi-da, ana shu qing'ir gapni olib olib, keyin sizni mana haq gaplaringizni hammasidan yuz o'girib yuradi. Tog'ut deydi manoving. Mana gapini qara buni deydi o'zi buni. Alloh aytayaptiki, ana bu odam adashganlik alomati. Odam haqni istasa, bir gapga diqqat bilan quloq soladi-da, haqqiga o'shani yaxshisiga ergashadi, yomoniga qo'yadi uni. Bahona topib yomondan yaxshisini tark qilmaydi. Buni yomondan bahona topib yaxshisini tark qilmaydi. Bu odamning misoli shunga o'xshaydiki, bitta asalga masalan pashsha tushadi. To'g'rimi? Asalga pashsha tushadi. Shunda asal to'kvorasin bir paqla asalni. Yoki bir paqir sutga masalan pashsha tushadi. Endi shu bir paqir sutni to'kib yuborasizmi? Bu odam misoli shunga o'xshaydi. Bir paqir sutni yoki bir paqir asalni ichidagi bitta pashshani ko'rib qolib, "Ey, pashsha bor ekan-chi" deb to'kib yuborgan ahmoqqa o'xshaydi bu. Ha, aqlli odam nima qiladi shunda? Aqlli odam keladi-da, o'sha pashshani shundan olib tashlaydi-da, keyin qolganini iste'mol qiladi, mazza qilib. Alloh ana aqlli odam shunaqa deyapdi. Ular bir gapni eshitadi-da, undagi yaxshisiga ergashadi deyapdi. Ana shu odam tog'utdan chetlanadi, mas yuraveradi. Agar yomonni topaladi-da, olib, shu bilan tog'utga qul bo'lib yuraveradi. Faytabiyon ahsana. Ana shunday qilolganlarni endi qarangki, Alloh aytadi, "Ula ekanlarina hadahumulloh." Ana shular Alloh hidoyat qilgan kishilar bo'ladi. Bo'lmasa Alloh hidoyat qilmaydi odamni. Tirnoq orasidan kirizlasa, pashshan ko'rib tutgan odamga o'xshasa, Alloh bunaqa odamni hidoyat qilmaydi. Alloh bir gapni eshitgan yaxshisiga ergashadigan odamni hidoyat qiladi. Ana shular Alloh hidoyat qilgan kishilardir va ulayka hum ulul albab.
ana shular aql egalaridir deydi. Yuqorida aytganimizdek, bir faqir suti to'kib yormaydi aqlsizlik qilib, pashsha uchun. Ulayki hum ulul albab, aql egalari ana shunaqa bo'ladi deydi. Qarang qanday chiroyli tushuntiryapti. Bu ma'no demak juda muhim. Dunyoda odam o'zi hayotda bir saodat bo'lib yashash uchun, baxtli bo'lib, Alloh aytayaptiki, dunyoda sizga xushxabar kelish uchun. Ya'ni masalan muammolar bo'ladi, o'sha muammolarda sizni Alloh sabr berish uchun, ko'nglingiz to'q, xotirjam bo'lib kelajagingizdan xavfsiz yashashingiz uchun va yana uning ustiga o'tmishingizga mahzun bo'lib siqilib yuragingiz siqilmasligi uchun tog'otga qul bo'lmaslik kerak. Bu dunyoda, ammo oxiratda esa tushunarlik. Allohning jannatiga erishish uchun mana farishtalar bilan hamroh bo'lish uchun mana bu tog'otga bandalik qilishdan chetlanishlik kerak bo'ladi. Xususan Alloh taolob yerda xushxabarni maxfi qildi. Lahumul bushro dedi. Ya'ni ularga xushxabar bor. Nima u xushxabar? Aslida xushxabar shunisi bilan qiziq bo'ladi. Masalan, gohida bir yaqiningizni xursand qilmoqchi bo'lasiz. Shunda unga senga bir xushxabar bor deysiz, sovg'a bor deysiz. Haligini u odam bilgisi keladi aslida, nima ekan? Ayt deydi, qiziqadi, lekin siz shunda yo'q deysiz. Aytmayman, senga bu xushxabar deysiz, suyunchi. Haligi odam intiqlik bilan kutadi shunda, nima ekan bu deb. Va shunga yarasha siz ham keyin haligi suyunchini kattaroq qilishga bir harakat qilasiz. Men buni nimalar deb ishontirib qo'ydim. Bunga men nimalar deb va'da berdim, bechora qanday xursand bo'lib kutyapti bu. Endi haligi uyaltirmaslik kerak uni. Haqiqatan xursand qiladigan bir narsani berish kerak, rozi bo'ladigan qilib, kutmagan narsasini berish kerak. Alloh azza va jalla ham bandalarini ana shunday xursand qilishni istayapti. Tog'otga qullik qilishdan chetlanganlarni. Nima u xushxabar desa, aytmadi u nimaligini. Ya'ni surpriz bor ularga. Xushxabar bor ularga. Nima desa, Alloh seni rozi qiladi, qo'rqmagin. Bandani masalan, haligi xushxabari shu bandani o'zini qudratiga qarab bo'ladi-da. Qanchalik haligi banda toparman, tutarman bo'lsa, qanchalik haligi banda sahiy bo'lsa, shunchalik kutasiz shunga qarab uni beradigan sovg'asini. Ha, bu shunday odam bir yaxshigina narsa bersa kerak deysiz. Alloh azza va jalla akromul akromin. Eng karamlilarni karamlisi, saxovatlilarni saxovati va butun mulk o'zining qo'lida. Alloh sizga va'da beryaptiki, xursand qilaman deb. Lahumul bushro. Dunyoda ham hali, oxiratda qo'ying, dunyoda ham. Oxiratda esa battariq qolo. Demak, mana shunday qilolgan odamlargina tog'otga qulluq qilishdan chetlanadi. Har qanday tog'otga ibodat qilmagan bandalar va gapirganda quloq soladigan bandalar, o'z boshimchalik qilib aql o'rgatmaydigan bandalar mana shular yuqoridagi tog'otga qulluq qilishdan chetlangan bo'ladi. Endi agar kishi mana takror aytayapmiz mavzuni nihoyasida, bu nima o'zi u tog'ot? U tog'ot u hali shaytonku, nimaga sizlar hozirgi podshohlarni tog'ot deysizlar degan gaplarga kirsa, ana unda bu odam tavhid ilmidan xabardor bo'lsin. Tavhid ilmida tog'ut kimligini sharhlangan tavhid ilmidan ko'proq o'qing, mana shunda tushunib olasiz tog'ut kimligini. Va men sig'inmayman-ku desa ham xuddi shunday. Siz unda sig'inishni, ya'ni borib sajda qilishdigina tog'utga ibodat deb o'ylayotgan bo'lsangiz, unda ham ko'proq tavhid ilmidan o'qing. Chunki tavhid ilmida bayon qilingan Rasululloh hadislaridan mana Adi ibn Hatimga aytganliklari oyatda تخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله oyatini o'qib berdilar Rasululloh sallam. Ular yahudiylar, nasoniylar o'zlarini olim rohiblarini Allohni qo'yib rob qilib olardi. Ya'ni xalq tilida aytsak, o'sha xudo qilib olardi o'zini olimini yoki o'zini rohibini deyapti mana. Shunda Adi ibn Hatim aytganlarki, ya Rasululloh, men avval ahli kitoblardan bo'lganman. Hech kim sig'inmasdi-ku olimga borib sajda qilib rohibga desa to'g'ri deganlar. Halolni harom qilsa ergasharmidi? Ha degan. Haromni halol qilsa ergasharmidi degan. Ha degan. Ana shu ularni unga qilgan ibodati bo'ladi deganlar. Ana shu ularni u tog'ut qilib olishligi bo'ladi deganlar mana. Ana bu narsalardan xabardor bo'lish kerak, vallohu a'lam.